Assalomu alaykum, do'stlar, hammaga. Bugun 3-may, birinchi zakaz 503 rubl. Ikkinchi zakaz детский da. To'rtinchi zakaz 514 rubl. Beshinchi zakaz. Oltinchi zakaz. Bunga bitta yulduzcha qo'yamiz. Eshikni yopgani uchun и конфликтный пассажир. Uni nima ko'ra. 13 zakaz. Yana zakaz berdi, buni olmaymiz. 912 rubl. Endi 8,5 mingcha bo'ldi-da. 14 zakaz 562 rubl. Mana shunaqa детский lar uzoq uzoqdan beradi. 15 ming. Заказ отменен. Olmaymiz unaqa zakazlarni. Mana yana bitta детский. Ha, buni olamiz. 15 zakaz. Ha. Детский 1139, 1289 На ekan. месте. Иди сиять дальше. Keyingi zakaz ham детский. Детский kreslo. 19 zakaz 1641. Спасибо за поездку. Короче, mana 19 zakazim hindular, hindlarni olib keluvdim. Ismini qaranglar. Appu Kutti Devalel, как Devayagalagi. O'xshab qiydi buni. Tavba qildim. Ammo вообще ekan ismi Appu Kutti. Hind ekan. 21 zakaz 782. Вещички должны быть с собой. Bugungilik 14 267 rubl bo'ldi, 21 zakaz. И mana bonusni ham tugatdim. Matdan детский ga bonus. Qani? Ha, 4800 rubl tashlab beradi. Layk, подписка bosishni unutmanglar, do'stlar. Har kungilik videoni qo'yib boraman.